O'zbekiston nafaqat mahalliy, balki xorijiy tadbirkorlar uchun ham katta imkoniyatlar taqdim etuvchi mamlakatdir. Bugun yurtimizda yangi kompaniyalar o'z faoliyatini boshlamoqda. Shu bilan birga keng ko'lamli qurilish ishlari ham amalga oshirilmoqda. Bu esa o'z navbatida xorijiy investorlarni jalb qilyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Jumladan, yaqinda Turkiyaning Sigma dizaynerlik kompaniyasi Toshkentda o'zining birinchi filialini ochdi. Sigma kompaniyasi me'moriy va muhandislik loyihalarini amalga oshirish sohasida 35 yillik tajribaga ega. Shu vaqtga qadar yuzlab texnik mutaxassislar bilan 5000 dan ortiq muvaffaqiyatli loyihalarni amalga oshirgan. So'nggi 5 yil davomida esa Turkiyada o'z sohasining yetakchisi hisoblanadi. Endilikda O'zbekistonda ham uning vakolatxonasi mavjud. Qayd etish kerak, mazkur sohada bu kompaniya birinchi hisoblanadi. Sigma kompaniyasining imkoniyatlari O'zbekistonning maqsadi va ambitsiyalariga to'g'ri keladi. Ikki tomonlama hamkorlik ham uzoq tarixga ega. Ayni kunlarda hamkorlik yanada mustahkamlangan. Hattoki tilimiz ham o'xshash, bu ikki mamlakat vakillarining bir-birlarini tushunishga yordam beradi. Mamlakatingizda ikkita loyiha bo'yicha dastlabki kelishuvga erishdik. Kelgusi 3 yilda dizayn va loyihalashtirish menejmenti bo'yicha eng yaxshi kompaniyalar uchtaligidan joy olishni maqsad qilganmiz. Yaqin 5 yil ichida biz O'zbekiston bilan qo'shni mamlakatlar bozorlariga chiqmoqchimiz. Toshkentda Turkiyadan kelgan 30 ta mutaxassis va 15 ta top menejer ishlamoqda. Ayni damda 80% turkiyalik va 20% o'zbekistonlik mutaxassis ishlayotgani bo'lsa, keyinchalik bu mutanosiblikni 50% ga yetkazish maqsad qilingan. Xo'sh, Sigma boshqa kompaniyalardan nimasi bilan farq qiladi? Sigma bu brand. Ikkinchi xususiyatimiz bu akademiya. Biz mutaxassislarni o'qitib, jamoa yaratamiz. Bu strategiyamizni Toshkentda ham davom ettirmoqchimiz. Uchinchi o'ziga xosligimiz bu texnologiyalardir. Misol uchun biz BIM va Revit singari maxsus ilovalardan foydalanamiz. Bu sanoatda juda yaxshi natijalarni beradi. Sigma oliy ta'lim mutaxassislari talabalari uchun arxitektura va muhandislik yo'nalishlari bo'yicha amaliyotni taqdim etib, keyinchalik ularni ish bilan ta'minlaydi.